Assalomu alaykum, aka uka va opa singillar, xush kelibsizlar Do'stlik 92 92 kanaliga. Mana sizlar uchun yana Do'stlik 92 92 kanali xizmatda. Olti bosh sovliq, ikkitasi chori, to'rttasi tusoq qo'y. Bo'g'oz ko'rinadi ko'rinishidan. Kimga ma'qul bo'lsa, mana shu nomerga telefon qilib murojaat qilasizlar. Mana ish telefon qilgan odamning ishini bitkazib kelyapmiz. Inshaalloh hammasi bo'ladi. Qo'yning adresi Nohiyai Do'sti Dehay Garovti 3-kanaldan. Qo'yning narxi andariyak bo'lsa, oltovi ham bir joyda bo'lsa 3300 dan. Assalomu alaykum aka dodor va opa qo'qori. Ina shash sari sovliq Do'sti 92 92 kanali xizmati shumoda. Kasida барои молкини савлуқ дар кор боша, ина экран дар номера зангит бизан. Ҳар шашташ якҷоя боша 3300 суми нархиш. Бод мондагиша телефонда гап мезанем. Адреси Гӯсфандтоғ, ноҳияи Дӯстӣ, деҳаи Гаравтӣ, 3-канал. Дӯстони азиз, подписка қати лайка фаромӯш накунед, бехабар намонед. Ҳамин хеле навгарида aziz qadrdonlar, layk bilan podpiskani unutmaysizlar degan umiddaman. Layk bilan podpiskani bossangiz mana shunday yangilikdan quruq qolmaysiz. Hozircha jonlaringiz omon bo'lsin.